Ayollarga nima deysiz? Yangi kelinligimda bir yig'inga salom solishga bordik. Birdaniga hamma "Xojona keldi, Xojona keldi" deb davrani to'riga bir kampirni olib kelib o'tqizishdi. O'tirsa ham, tursa ham, yonboshlasa ham pors pors degan ovoz chiqyapti. Men hijolat bo'lib, "Xojona gaz chiqazyaptimi?" deb so'radim. "Yo'q, onaxonni yettita farzandi bo'lgan ekan, ularni uyli joyli qilaman, oyoqqa turg'izaman deb shamollashni o'tkazib yuborgan ekan. O'sha orqali orqadan havo chiqsa, siqsa bo'ladi, lekin oldi tarafdan iloji yo'q." Qarayapman, onaxon tillaga burkangan, lekin sog'liq ketib bo'lgan. Er bo'lsa keladi, bolalar katta bo'ladi. Ayollar, o'zimizni sevaylik. Qariganimizda siydik tomchilamay, shunaqa havolar chiqmay, женский da rak bo'lmay, sog'lom bo'lib qariylik, nuroniy bo'lib qariylik. Nima deyman, ayollar, birinchi o'rinda o'zingizni ehtiyot qiling, o'zingizni seving. Qolgan.